Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xorazm uy joy va avtokanalining obunachilari, sog'misizlar, omonmisizlar, yurtdoshlar. Sizlar bilan har doim Diyorbek Xudoyorov va sizlar Xorazm uy joy va avtokanalini kuzatib turibsiz, obunachilar. Xudo xohlasa, bugungi sotuvdagi xonadonimiz Urganch shahrida joylashgan, umumiy 200 kvadrat metrdagi ushbu ko'rib turgan ikki etajli hovli sotuvga chiqdi. Adresimiz Urganch Gullan yo'li, Avtoshop avtosaloni, shuni orqa tomonida joylashgan ushbu ko'rib turgan 200 kvadrat metrdagi hovli joyimiz sotuvga chiqdi, obunachilar. Alda tomonlar навес qilinib turibdi. Xullas, to'g'ri kelib girib yashayveradigan xonadonimiz, obunachilar. Suv, свет, gazdan muammosi yo'q. Pishgan и xom aralashgan. Mana shunday qurilgan ushbu joyimiz, obunachilar. Hozir yana sizlarga обзор qilib, chiroyli bahoda qo'yib beraman. Layklarni bosib kuzataveramiz. Ro'za Ramazonda shunday uylarni niyat qilgan bo'lsa, kommentariyada niyat qilib ketamiz. Shunday kiraverishda bu yoqda раковина. Shunday xonadonimizga kirgandan keyin bu yoqda раковина, divanlar ham shunday keng. Suv, свет, gazdan muammosi yo'q. Chap tomonimizda kirgandan keyin zali bo'ladi, obunachilar. Ushbu xonadonimiz, obunachilar, nima desak, barcha jihozlari olib ketiladi. Пустой holatda sotiladi. Ushbu zalimiz 4,5 7,5, obunachilar. Enini 4,5, uzinasini 7,5. Hozir bu yoqda kadastr hujjatlari sizlarga ko'rsatib o'taman. Ne ko'rib turibsiz? 4 4 2 7 6. Hozir sizlarga aytib boraman, qaranglar. Bu yonimiz ham shunday katta daloni bo'ladi, obunachilar. Dalan qismi ham 4,5 7,5 ekan beraman, obunachilar. Ko'rib turganlaringizdek. Bu yonimiz санузел i. Санузел dan boshlayveramiz обзор imizni, xudo xohlasa. Kamchiliklar bo'lsa, uzr so'rab qolamiz, obunachilar. Shunday аккуратно remontlarni qilib qo'yibdilar. Hech qanday kamisi yo'q. Ushbu joyimizni barcha jihozlari olinadi, obunachilar. Menimcha, Aristonga qarshi kerak, shunday uni olib qo'yib yurib bo'lmaydi. Xonalari, kreslolari, hamma narsa olinadi. Bu yonimiz кухня si bo'ladi. Suv, свет, gazdan umuman muammosi yo'q. Bu yonimiz mini bog'imiz desak ham bo'ladi, obunachilar. Kichkina. Shashlik, pashlik pishiraman desangiz, xudo xohlasa, yana mini bog' ham mavjud. Desa, keyingi xonamizga o'tamiz, hurmatli obunachilarimiz. Layklarni bosib, layklarni bosib kuzataveramiz. Keyingi xonamiz kattalar uchun спальня, obunachilar. Yerlar akkurat remontlar bo'lib turibdi. O'zgarish uchun bir xil o'zgartirish kiritib bersangiz bo'ladi. Endi esa ikkinchi qavatga chiqamiz. Umumiy, obunachilar, 4 xonasi mavjud. Hozir ikkinchi etaji remont boshlatdilar ekan uy egalari. Ko'rsatib o'taman. Videomizni uzmaymiz, obunachilar. Etajlar потолок lar qilinib turibdi yana. Ko'rib turganlaringizdek, remont holatida. Og'och bilan bosilgan ikkinchi qavat, birinchi qavati plita bo'ladi, obunachilar. Ko'rib turganlaringizdek. Birinchi xonamiz bu ham kichkina shunday спальня qilib qo'yibdilar, ko'rib turganlaringizdek. Tepadagi потолок. Xullas, uyimiz issiqqina azam kelib yashayveradigan, obunachilar. Narx ham zo'r narxda bo'ladi. Videomiz o'rtasini aytib ketsam ham bo'ladi. Narxi, obunachilar, egasi bilan savdolashdik. Biroz tortishibdan 800 million so'm qo'yib beradigan bo'ldik.